Xolammi? Xola! Sorami? Kimni Sora? Jiyanim. O, yaxshi. Tanishib olamiz как раз. Siz uni qanaqaligini bilmaysiz-da. Qanaqa terpilaligini bilmaysiz. Yo'q, e. Men tugadim. Butun uydagilarga bo'rttirib aytib beradi. Xatga boring. Xatga. Tur, tur, mashta tur. Ha, xola? Ye, Sora qalaysan? Nima qilyapsiz bu yerda? Aylanib yuribman. Bu kim? Ha, bu tilanchi gadoy taniyman buni. Gadoy? Gadoy? Ha? Gadoy nima degani? Gadoy degani uydagi kerak emas buyumlarni olib ketadigan odamga aytiladi. Men ham uylarda yaqinda kerak emas buyumni olib ketaman. Yo'q, e. Gadoy aka, sizga bitta iltimos bor. Nima? Bitta bolani topish kerak. Qanaqa bola? Yaqinda xolam bilan buvam urushib qoldilar. Nima urushadi? Bitta Siroj degan bola bor ekan. Tegsam ham shu bolaga tegaman, tegmasam ham shu bolaga tegaman deb xolam urushyaptilar buvam bilan. Hu, jim, o'chir o'zingni, jinnimisan? Shunchalik qattiq sevarmikan xolang? Ha, o'lib qolar ekanlar. O'chir o'zingni. Buving nima dedi? Berarkanlarmi? Yo'q, buvam seni milliarderga beraman deyaptilar. Buving boylikka o'chmili, xolangga o'xshab. Yo'q, buvam xolam o'ylayaptilar. Sen milliarderni millioner, millionerni gadoy qilasan deyaptilar. Tayyor gadoy bor, bo'lmaydimi? Kim? Siz? Millioner bo'lmasimdan oldin meni gadoy qilib qo'ydi o'sha mani. Sora, bu gadoy amakini cho'ntaga yaralangan. Sen yana qalbini yaralayapsan. Yarasiga tuz sepyapsan. Ko'rdingizmi shu striligin jiyanimni berib qo'ymaydi sizga mani. Gadoy aka, lekin menga yoqdingiz. I? Ko'rdingmi, meni qobiliyatim bor-da. Любой qizni tez aldab olaman. Aldash bo'yicha men masterman. Ha, professordirsiz. Akademik olaman yaqinda. Nima deyapsan? Jiyanim ishondi bo'layapti. Mani gapimga-chi, любой qiz ishonadi. A, buva? Parkdami? Aytmaman, aytma, aytma. Xolam bilan. Anu gadoy Siroj bor ekan. Hech biza aytma. O, mani jiyaning oshyapti boru. O'zingiz aytdingiz-u? Bo'pti, buva, hozir boramiz. Gadoy aka qachon sovchi jo'natasiz? A, buvim rozi bo'lmayapti deyapsan-u. Men sizni нормальный понятка li deb o'ylovdim. Siz olmasangiz it oladimi bularni? Sora, sen bu yoqqa kel, Qo'yib yuboring. O, kichkina, uyga boraylik, dabdalangni chiqaraman, tushundingmi? Bo'ldi, o'zingiz olmang. Как будто sizni boshqa variantingiz bor-da. Tushiring man tez. E, tush. Eh, o'zingdan ketyapsan ekaningni. Men ko'chada qolmaganman. Yo'q, e. Sora, Ho, мужик qiz ekansan. Yo'r ikkalamiz мороженое yeb kelamiz. A? Ketdi. Ko'ringlar kimga tayarkanlar. Baribir ham hozir orqamizdan yalinib keladilar. Ketdik. Men baribir bolaga повод bermayman. Tog'a, kimni kutyapmiz? Hozir keladi. Mana keldi. Qalaysan? Yaxshi. Qalaysan, Hadicha? Yaxshi. Ha, tog'angga kelin topishga chiqdinglarmi? Bizni ko'cha ko'ylarda, parklarda, qalang'i qasang'i qizlarni qidirmaymiz. Biz saroyda malika qidiramiz. Men bo'lmaymanmi? Siz ham borasiz. Uyda kimdir xizmatkor bo'lishi kerak-ku. Lekin xizmatkorga yomon tortyapsiz. Hadicha, a bu xizmatkor degani ish qilishni bilishi kerak. A bu ish qilishni bilmaydi-ku. To'g'ri aytasiz, tog'a. E, sen kichkina, ko'p gapirayotgan sezasanmi? Voy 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 voy. Hozir qulog'ingni ilib qo'yaman. Men qarab turamanmi? Bolajonlar, bo'ldi. Bugun sizlarni bayraminglar. Men sizlarni hozir ikkalanglarni ham aylantirib kelaman. Xo'pmi? Aylanamizmi? Ketdik. Tog'a, senga uylanmoqchimisiz? Детский bu. Sen meni ko'zim bilan qaragin, Hadicha. Ko'zingizni sira bosganmi? Yo'q, men seni o'yladim. Nimaga? Ertaga bu uyimizga kelin bo'lib kelsa, senga emas, birga o'ynab yurasizlar. Ha, mani g'iybatim qolsinmi? Ha, bo'ldimi, mazza qildingizmi? Yo'q, qornim ochdi. Tog'a, ukamni kasasi bor, beraymi? Ber shunga, mazza qilib yesin. Tog'ang bilan o'zing shu kashini, xo'pmi? Urushmanglar, urushmanglar, bo'ldi. Ketdi, ayoqda karusel bor. O'shanda uchamiz. Bo'ldi, men bormayman. Voy, Yuring endi arazlamang. yur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kirish nechi pul ekan? Kattalarga 30 ming, kichkinalarga 15 ming. Men o'zimga 30 ming to'lasam, men ikkalasiga ham 30 ming to'lasam bo'ldi ekanda. Yo'q, bular katta-ku. Yo'q, bu katta emas. Ko'rinishi katta, miyasi kichkina bo'lib yotibdi. Pichamda. Mana shu qizimizni kirgizamiz. Ha, sal qiz. Tog'amga sekinroq qarang. Ishing bo'lmasin sani kichkina. Jamisi bo'lmasin. Uf, charchadim. Boramiz. Ey, kichkina, tog'angga ayt, u bu joyga ovqatlanishga olib borsin. Tog'a, O, sevgili ispan akasi bola puliga. Faysam, Faysa puliga o'xshaykan. Voy kichkina, bir patta qilib qolganga o'xshaydi, ey. men sizlarni hozir boshqa joyga olib boraman. Qayerga boramiz? Sizni bilmadim-ku. Bizni bog'chaga tashlab ketamiz. Buyoqqa kelsan.